Men bir tashkilotda ishlayman. O'sha tashkilotning moddiy tushumlari yuqori darajada, lekin nazarimda menga kam haq to'lashyapti. Noshukur emasman, lekin ko'proq oylik to'lashlarini talab etishga haqqim bormi? Albatta, bunday holatlarda ko'proq ish beruvchi taraf bilan ishchi taraf o'rtasida mehnat shartnomasi tuziladi. Demak, birov ikkinchi bir tarafga ishga kirayotgan paytida o'zini, demak, qilishi mumkin bo'lgan ishlari, unga yuklatiladigan vazifalarni hajmiga qarab va boshqa taraflarga qarab, demak, ish beruvchi bilan ish bajaruvchi orasida shartnoma tuzilib, oylik qanchalik ekanligiga kelishiladi. Bu ma'no, demak, ikki tarafni roziligi bilan albatta o'sha qilinadigan ishni hajmiga qarab va boshqalarga qarab bo'ladi. Lekin tashkilotning boyligi kambag'alligiga qarab, demak, bo'lishi shart qilib qo'yilmagan. Lekin birov o'zi ishlayotgan tashkilot unga oylikni oz berayotganligini, misol uchun birov bir yilda ishga kirgan, bir muddat ishladi, bir necha yil ishladi, endi uni ish hajmi oshdi, yana boshqa bir imkoniyatlar bo'ldi, shuning uchun oyligini oshirishni talab qilsa, so'rasa, iltimos qilsa, bu hech qachon ayb bo'lmaydi, balki ikki tarafni roziligi bilan, ahl inoqlik bilan bu narsa amalga oshsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu aytilgan narsalarni yaxshi tushunib, ularga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Doimo iymon islomda sobit qadam bo'lib, o'zining hidoyatidan ayrilmay yurishimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.